Şahzadanı oğullaşgan. Laqabı Kayon. Maşinin zoru ha. Kaçacağımız mı? Lan bu gereği mıdır sanki? Kelajakning ideal darajadagi ko'rinishi, shaxsiy hayotning deyarli yo'qligi, fuqaro huquqlari nazoratidan mustasnoligi. Lekin kun kelib, film qahramoni Isqvor Sol Filand bir qizni uchratadi. Shunda uning ko'z o'ngida yangi jinoiy dunyo gavdalanadi. Udali vsyo, bista. Так странно смотреть на тебя и ничего не видеть. Anon filmining premyerasi dunyo bo'ylab aprel oyining 5-sanasida rejalashtirilgan. Bugun top 5 sahifamizda sizlar bilan birgalikda so'nggi yillarda va undan ham oldinroq suratga olingan maxfiy josuslar mavzusidagi eng zo'r 5 ta filmni aniqlab olamiz. Demak, boshladik. 5-o'rinimizda 2015-yilda rejissyor Steven Spielberg tomonidan suratga olingan Tom Hanks ijrosidagi Josuslar ko'priga filmi. Steven Spielberg filmlari bilan faqatgina Gollivudning dinozavrlari hisoblanmish Coppola, Scorsese va Eastwoodlargina raqobatlasha oladi.
Josuslar ko'priga filmining sujeti urush davridan biroz keyin, 50-60 yillarni o'z ichiga qamrab olgan. Bruklinlik advokat James Donimanning zimmasiga o'ta muhim bo'lgan ish, sobiq ittifoq josusi Rudolf Abelni himoya qilish yuklanadi. Kartina shunisi bilan qiziqki, Spielbergning bu filmdagi g'oyasi yolg'iz jangchi urush maydonida jangchi emas degan fikrni ilgari surganida. Filmning maqsadi navbatdagi josus haqida yana bir hikoyagina emas, balki shaxs darajasidagi insonning tabiatini ko'rsatib berish bo'lgan. Ushbu film orqali siz Bond yoki Uncle uslubidagi filmni yana bir boshqa ko'rinishini ko'raman deb o'ylasangiz, unda adashasiz. Nega deganda, filmda odatiy maxfiy josuslar haqida suratga olinadigan dinamikaga va actionga boy epizodlardan qochgan holda, ko'proq insonning, ya'ni josusning ichki olamiga urg'u tashlangan. Agar hali ham ushbu filmni tomosha qilmagan bo'lsangiz, unda shoshiling, chunki haqiqatan ham munosib film va munosib 5-o'rin. Taqam jang, poyga va har xil dinamikaga boy sahnalarni uchratishingiz mumkin. Lekin farqi shundaki, 3-o'rinda bizga anchagina eskirib qolgan bo'lsa-da, lekin hozirgi kunda josuslar mavzusida suratga olinayotgan filmlar bilan tengma-teng raqobatlasha oladigan rejissyor Doug Liman tomonidan suratga olingan Bourne inqilobi filmidir. Jason Bourne asarining muallifi Robert Limandir. Asar 1980 yilda chop etilgan va bir zumda kitobxonlar diqqatini jalb etgan. Shu sabab asarni film qilib yaratish fikri uyg'ongan. Filmning to'rtala qismida ham Jason Bourne obrazini aktyor Matt Damon gavdalantirgan. Kartina syujeti markazida xotirasini yo'qotgan va kimligini ham eslay olmaydigan, shu sababli o'zligini aniqlash yo'lida har xil qiyinchiliklarni boshdan kechiradigan josus Jason Bourne'ning sarguzashtlari yotadi. Albatta, butun dunyo maxfiy tashkilotlarga qarshi kurashish film qahramoni uchun oson kechmaydi. Qisqa qilib aytganda, film shunisi bilan ham qiziqdir. Munosib 3-o'rin. Jason Bourne. Bajarib bo'lmas topshiriq. Ma'lum bir sabablarga ko'ra ushbu filmni ham ko'rmagan bo'lsangiz, unda bu xatoni darhol tuzating. Chunki film chindan ham maqtovga loyiq. Film musiqasi ham barchaning qulog'iga tanish bo'lsa kerak. 1996 yilda film 457 million AQSh dollarini qo'lga kiritib, o'z davrining eng kassabob filmlaridan biriga aylangan. Film syujeti bo'yicha Tom Cruise qiyofasidagi qahramon CRU josusini xoinlikda ayblashadi. Shu sabab film qahramoni o'zining aybsizligini isbotlash maqsadida har xil qiyinchiliklarga boy sarguzashtlarni boshidan kechiradi. Film action sahnalarga, dinamikaga juda ham boy. Shu sabab tomoshabinni bir daqiqaga bo'lsa-da diqqat markazidan qochirmaydi. Bajarib bo'lmas topshiriq filmi franshiza hisoblanib, keyinchalik boshqa qismlari ham suratga olindi. Lekin baribir filmning birinchi qismichalik omadli bo'lmadi. Nega deganda, filmning birinchi qismida suspense holati tomoshabinni so'nggi kadrlarigacha diqqatini jalb qilib turadi. Tomoshabin filmning oxirgi epizodlarigacha kim do'st, kim dushman degan savolga javob topa olmaydi. Aynan shu mavhumlik ham kartinaning asosiy vositaviy jihatlaridan biridir. Vat Spectre filmini suratga olishda eng qiyin kechgan epizod bu Meksikodagi o'liklar sharafiga nishonlanadigan karnaval bilan bog'liq sahna bo'lgan. Difference between us and the mirror.